UFC yana Abu Dhabi'de. 22 oktyabr günü Serquyosh Abu Dhabi bir-biridan qiziqarli janglarga mezbonlik qiladi. Shu kuni oktagonga o'zbekistonlik Mahmud Murodov, braziliyalik Caio Baralyoga qarshi oktagonga ko'tariladi. Undan tashqari yengil vaznda kim haqiqiy qirol ekanligini o'sha kuni bilib olamiz. Yengil vazn chempioni Charles Oliveira, rossiyalik Islam Makhachevga qarshi jang qiladi. Ushbu janglardan yaxshigina pul ishlab olishni xohlasangiz, kommentariyadagi Mosbet sayti orqali buni amalga oshirishingiz mumkin. Saytdan yangi ro'yxatdan o'tayotganda Vodiy TV promokodini kiritsangiz, siz uchun super bonuslar mavjud. Ya assalomu alaykum kanalimizning MMA muxlislari. Bugunning eng qaynoq yangiliklari bilan Vodiy TV kanali yana xonadoningiz mehmoni. Bugun sizlarga o'zbek va dunyo MMA olamidan eng sara yangiliklarni yetkazamiz. Shunday ekan akalar, oldingizga har doimgidek achchiqina ko'k choylarni damlab kelib oling. Biz esa boshladik. Blogger Jake Paulning navbatdagi raqibi e'lon qilindi. U 29 oktyabr kuni UFC afsonasi hamda sobiq chempioni Anderson Silvaga qarshi ringga ko'tariladi. Jang Showtime tomonidan tashkil etiladi. Eslatib o'tamiz, Anderson Silva UFC'dan ketganidan so'ng 3 marta boks qoidalari bo'yicha jang qildi va barcha janglarda g'alaba qozondi. Jake Paul esa professional boksda 5 ta jangda ishtirok etib, barchasida g'alaba qozongan. U so'nggi jangida sobiq UFC chempioni Tyron Woodley'ni nokautga uchratgan edi. Yarim o'rta vazn toifasida UFC jangchisi Hamza Chimaevning menejeri Mahdi Shammas jangchining 2 ta divizionda chempionlik kamarini qo'lga kiritish istagi borligini aytdi. Biz yarim o'rta vazn toifasida chempionlik kamarini qo'lga kiritib, keyin yuqori divizionga ko'tarilishni istaymiz. Ikkinchi kamarni qo'lga kiritsak, boshqa biror narsaga harakat qilamiz. Hamzat yarim og'ir va og'ir vazn toifalarida jang qilsa hayron qolmayman. Hamzat doimo ular bilan mashq qiladi. Shuning uchun uning jismoniy holati bunga tayyor. U boshqa yarim o'rta vaznlarga o'xshamaydi. Sport zalida bu divizyondan bir nechta jangchilar bor, lekin ularni Volkan Ozdemir, Aleks Gustafsonlarga qarshi qo'ya olmayman. Eslatib o'tamiz, 11 sentyabr kuni Chimaev Las Vegasda UFC 279 turnirida Ney Diazga qarshi oktagonga ko'tariladi. Taniqli aralash yakkakurash ustamiz Azamat Nuftullayev navbatdagi jangini Fransiyada o'tkazadigan bo'ldi. Nuftullayev 2 sentyabr kuni, ya'ni ertaga Fransiya poytaxti Paris shahrida oktagonga ko'tariladi. Aris Fighting Championship Promotionning xabar berishicha, Nuftullayev og'ir vazn toifasida vakant qolgan kamar uchun jang qiladi. Mazkur bahsda hamyurtimizga tunislik Slim Trabelsi raqiblik qiladi. Slim Trabelsi haqida qisqacha to'xtalib o'tsam, sportchi professional sport karyerasi davomida jami 4 ta jang o'tkazgan bo'lib, shulardan barchasini g'alaba bilan yakunlagan. Jangchi hozirda 29 yoshda va Tunis shonini himoya qilib kelmoqda. Yurtdoshimiz esa professional jang faoliyati davomida jami 13 ta jang o'tkazgan, shulardan 12-tasida g'alaba bilan yakunlagan. Bitta jangda esa durang qayd etgan. Demak, biz ertaga 2 yengilmas og'ir vazn jangchilarini to'qnashuviga guvohi bo'lamiz. Do'stlar, keling, hozir yurtdoshimizning navbatdagi raqibi qanday jang qilishini ko'rib chiqsak-da, va shundan so'ng navbatdagi jang haqidagi taxminlaringizni izohlarda yozib qoldiring.